Instagramda trend bo'lgan o'sha baklashkali pankekni men ham tayyorlab ko'rdim va bundan juda ham afsuslandim. Sababini esa videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Baklashkaga ikkita tuxumimizni chaqib olamiz. Ketidan iliq 200 ml sutni quyamiz. 2 osh qoshiq shakar va 8 osh qoshiqda un solamiz. Men boshida 6 osh qoshiq soldim, keyin suyuqlik qilgani uchun yana 2 osh qoshiq qo'shdim. 2 osh qoshig'ida o'simlik yog'i va yarim choy qoshiqda razrixlitel solamiz. Baklashkani yaxshilab chayqatib massamizni aralashtiramiz. Qopqog'ini o'rtasini teshib videoda ko'rsatilganidek qilib tovaga quyib chiqamiz va o'rtadan pastroq bo'lgan olovda pishirib olamiz. Men pankekni ikki xil usulda pishirdim. Birinchisini chiroyli, shunaqa noodatiy usulda qildim. Ikkinchisini esa barchamiz biladigan dumaloq pankek qilib pishirib oldim. Tayyor pankeklarimni eritilgan shokolad va banan bilan yasatib oldim. Ishoninglar, banan va shokolad bilan shunaqa mazali bo'lar ekan. Endi nimaga afsuslanganimni aytadigan bo'lsam, farzandlarim uchun baklashkada tayyorlaganim juda ham qiziq tuyulib, baklashkali pankek qilib bering deb har kuni so'rashyapti. Video yoqqan bo'lsa, like va podpiska tashlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Coca-Coladan juda shirinligini qilamiz. Kolani ochib, bitta stakanga to'ldirib sovolamiz. 4 dona tuxumga shakar qo'shib, oppoq holatga kelgungacha ko'pirtirib olamiz. Stakanga quyib olgan kolamizni qo'shib, ustidan ozgina yog' solib, bir roz aralashtirib olamiz. 3 piyla unni ozginadan qo'shib, aralashtirishda davom etamiz. Ozgina razrixlitel bilan massamizni xuddi shu holatga keltirib olamiz. Qolpimizdan oson ko'chishi uchun qolipni avval ozgina yog'lab, ketidan unni sepib, massamizni qolipga solib, qizib turgan duxovkada pishirishga yuboramiz. Rovna 1 soatdan keyin orasiga cho'p tiqib, pishgan-pishmaganligini bilib olishimiz mumkin. Agar cho'pili qup-quruq chiqsa, demak u tayyor bo'lgan bo'ladi. Sizlarga bitta gap aytaymi? Shunaqangi yumshoqqina bo'lar ekan, qayta tayyorlashdan o'zingiz tiyolmaysiz. Ustiga quyayotgan bu glazurma retsepti profilimdagi retseptlarim orasida bor. Albatta tayyorlab ko'rib, bu yumshoqqina keksdan oila a'zolaringizni xursand qiling. Aytmoqchi, har doimgi gapim, tayyorlab ko'radiganlar videoni saqlanch qilib olinglar, xo'p?